Bahor va kuzda allergiya qo'ziydi. Qolgan payt allergiya qo'zimaydi. Qolgan paytda bezovta bo'lsang, sen shamollab qolgansan yoki gripp bo'lib qolgansan deganlarda gapiga ishonmanglar. Do'stlar, allergiya faqatgina bahor bilan kuzda bezovta qiladi degani emas. Ayrim allergik kasalliklar yil 12 oy bezovta qilishi mumkin. Aynan ta'sir qiluvchi allergenlarga bog'liq. Allergiyani qaysi paytda qo'zg'ashi. Yozda ham o'ziga yarasha gulchanglari bor. Yozda ham allergiyasi qo'ziydigan bemorlar bor. Aynan bir xil paytda qo'ziydigan bemorlar bor. Qishda faqat yoki bahorda yoki kuzda. Bu degani faqat bahor kuzda shikoyatlar bo'lsa, bu allergiya, qolgan paytda shikoyatlar bo'ladigan bo'lsa, bu allergiya emas degani emas. Hozirgi paytda juda ham ko'pchilik shunaqa noto'g'ri fikrlarda yuribdi. Aynan o'tgan yili yozda kelgan bemor bu yil ham xuddi bir xil, ya'ni 2 kun farq bilan yozda kelyapti. Ya'ni 13-iyulda kuni kelgan, hozirgi bugun kelgani 15-iyul. Aynan shu paytda allergiyasi qo'zib kelyapti. Bemorga tushuntirdim, shunaqa tekshiruvlari bor. Tekshirib, nimadan allergiya bo'layotganingizni ham topib, asid terapiya muolajasi qilamiz sizga deb aytdim. Shuning uchun sizda ham faqatgina bahorda, kuzda allergiyasi qo'ziyotgan bo'lsa, bunga ham asid terapiya qilsa bo'ladi. Yozda qo'ziydigan bo'lsa, yozdagilariga ham bor. Qishda yoki butun yil davomida allergiyasi qo'ziydigan bo'lsa, bularda ham asid terapiya muolajasi bor. Shuning uchun sizni ham shunaqa allergiya qiynayotgan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Har xil odamlarda noto'g'ri fikrlariga ishonib qolmang. Allergiyangizni vaqtida boshlanishida to'g'ri davolasangiz, og'ir holatdagi allergik kasalliklarga o'tmaydi.